ruhiyati bilan ishlagan insonlarda ko'pchiligida dunyo bo'yicha intuitsiyasi ochilib ketgan, ya'ni bir o'zga olam energetikasi bilan bog'lanib biladi. Ruhiyati bilan ishlagan inson o'zini tanasini salomatligini 100% tiklay oladi. Chaqlim ishonarsiz bo'lsam, shunday vaziyatlar jarayonlarda o'tgan insonlar bor, ruhiyati bilan ishlab. Eng og'ir kasalliklardan ham o'tgan psixologlar bor, Luisa Hay, Joe Dispenza, shularni narsida hayoti jarayonlarida shunday ruhiyati bilan ishlab o'zindagi sog'lomsizliklarni butunlay bartaraf etganlar. Intuitsiyasi kuchaygan odamlar bor. Yana ruhiyati bilan ishlab eng kamida bo'lmadi deganda o'zini hayotiy vaziyatlarini yumshatib bir go'zal holatga keltirgan, ichki xotirjamlikni topgan odamlar bor ruhiyat bilan ishlab. Ya'ni ochchaqim ruhiyat bilan ishlaganda, ruhiyat bilan ishlashdan o'zi noaniqlik his etiladi, lekin ishlayvergan inson aniqlik kelib chiqadi-da. Aniqlik kelib chiqadi. Endi ochchaqim, ya'ni oqshomki efiringizda aytgansizdan bir yerda ongsiz va ongli jarayonlar, ongsiz harakatlar degansiz. Harakatlar, yashashdagi harakatlar. Ruhiyat bilan ishlash davomida onglilikka o'tiladimi shunda? Ruhiyat bilan ishlab boshlaganimizda ruhiyat bu psixologiya so'zini o'zi ham psixika bu ruhiy holatni ma'nosi shunga bildiradi. Ma'nosi shuni bildiradi. Lekin xuddi shunday ruhiyat bilan endi kirib kelib o'zingizni ruhiy holatingizni chuqurroq, ya'ni psixikangizni chuqurroq anglashga harakat qilaverganingiz sari o'zingizni bu ongsiz ko'rinsa ham, tashqaridan ongsiz jarayonda ko'rinsa ham, siz o'zingizni ongli jarayonga o'tkazish bosqichida bo'lasiz. Ya'ni ongli hayot tarziga. Biz o'zi ongsizlik va onglilik hayot darajasi nimada? Ya'ni bizlar asosiy harakatlarimiz, yashashdagi jarayonlarimiz juda katta qismi buni ilmiy psixologiyada ham aytadilar, ongsizlikka asoslangan. O'zi kechagi efir ham Carl Jung nazariyasiga asoslangan-da. Ya'ni yana qarab so'rlang. Ishlab so'rlang. Kanagi Bana qarashingiz dim shart emas. Ikki gaplashib o'tirganimiz sifat keyin oxirida huk uchunmi, gitam uchunmi yana qarab bir narsa deng. Yuzni ko'rsatishni. Bo'ladi, yaxshi. Misol uchun nimadir shu usulda ishlashni nima? Sal oddiy dim sodda so'zlayvering. Dim sodda etsam, mayli-da. Chunki ruhiyatda aniqlik yo'q hech qachon. Aniqlik aqlda bo'ladi-da. Yo'q, men deyapman, qarang. Shunday bu kelyapti. Ruhiyat bilan ishlagandan keyin, ruhiyat endi o'zini aniqlik to'g'rimi? Lekin ruhiyat bilan ishlagandan keyin seni moddiy hayoting aniq-ku, to'g'rimi? Moddiy hayoting ham o'zgaradi. Moddiyating o'zgaradi, atrofingdagi insonlar o'zgaradi, vaziyatlaring o'zgaradi, to'g'rimi? Sharoiting o'zgaradi. Keyin ichki holating, tanang o'zgaradi, hattoki yosharib o'zini yoshligini erishgan insonlar bor, to'g'rimi? Ruhiyati bilan ishlab. Moddiyatda o'zgarish bo'ladi. Bu aniqlik-ku. Bu shu ruhiyat bilan ishlab bir narsani aniq etib ko'rsatib berish, to'g'rimi? Savolingiz ruhiyat bilan ishlab boshlaganda aniqlikka borguncha bo'lgan jarayonda odamlarning chustvasi, hissi. Aniqlikka borguncha bo'lgan jarayondagi hissimiz doimiy ikkilanish bo'ladi, ishonchsizlik bo'ladi. Bu tabiiy inson ongiga xos xususiyat. Inson ongining xarakteristikasining bir qismi hammamizda bor. O'zimizga yangi bilim, yangi nimadir kirgizayotganda har doim bo'ladi. Ikkilanish kerakmi, kerak emasmi, to'g'rimi, noto'g'rimi? Lekin ruhiy holatimizni ish ustida ishlashimiz bu o'zimizni chuqurroq anglashimiz. Chunki bu holat bizaniki. Psixikamiz ustida ishlashimiz, psixologik holatimizni tushunishga harakat qilishimiz bu bo'lishi kerak bo'lgan jarayon deb hisoblayman. Buniga kimdir qarshimi, qarshi emasmi, bu uni shaxsiy o'zini fikrlari, lekin hammada bo'lishi kerak. Chunki qayerga qarab ketayotganingizni va hayotda nimaga yashayotganingizni his qilib turishingizda, nimaga mavjudsiz bu hayotda, nima sababdan yashayapmiz, nima sababdan harakatdasiz, nima sababdan harakatlanyapsiz, nima sababdan o'smoqchisiz. Shunaqa savollar har doim bo'lishi kerak hammada. O'zini holatini
har doim anglab his qilib turish uchun ruhiyat bilan ishlanish kerak. Ruhiyat bilan hamma o'zini ruhiyatini, psixikasini anglagan tarzda, ongli tarzda ishlash kerak. Bu qaysi bilimlarda, qanaqa yo'nalishda ishlash umuman ahamiyati yo'q. Hamma o'ziga kerakli yo'lni topib boraveradi. Lekin ishlanish kerak. Shu yergachada. Keyin hozir aytganingizdek onglilik va ongsizlik darajasida meni o'zimni ham shaxsiy fikrim qo'shilaman, lekin bu ilmiy nazariyalarda ham shunaqa deyiladi. Biz universitetda o'rganamiz-ku, nimada, psixologiyada. Insonni har bir qarorlari endi foizda yodimda yo'q, lekin juda katta qismi ongsizlikda olinadi. Hayotimiz ongsizlikda, jarayonlarimiz ongsizlikda ketyapti. Ya'ni ongsizlikda degani bu siz ongsizlik degani qo'pol eshitiladida, ongsiz degani ayniqsa Xorazm shivasida juda ham qo'pol ma'noni beradi. Lekin bu siz bilimsiz yoki bo'lmasam siz aqlsiz degani emas. Bu model asosida yashash degan ma'noda aytiladi-da. Bizning yo'nalishimiz aynan psixologiyada insonning ruhiy holatini o'rganishda ongsiz jarayonlar bu hamma tip ko'rdim, hamma qildim, mana shu ko'rsatib berilgan ramka asosidagi jarayonlar shunchaki davom ettirish. Ya'ni kurukda shunchaki aylanib yurish. Yashash, tug'ilish, oila qilish, bu to'g'ri hayotiy har bir vaziyatlarimiz to'g'ri ketayotgan jarayonlar, lekin bularni anglamasdan ongsizlikda shunchaki davom ettirish. Hammasida farzandlarga nisbatan munosabat, oilaviy munosabatlar, kiyinishingiz, ovqatlanishingiz, vaqt o'tkazishingiz, oila bilan vaqt o'tkaza olmasligingiz, hammasi butun sizni hayotingizni kechayotgan jarayonlaringizni anglamasdan shunchaki yashab o'tib ketishingiz, shunchaki yashab berishingizdan, o'zingiz nima xohlayotganingizni anglamasdan yashab berishingiz, bu ongsiz jarayonlar bo'ladi. Ya'ni model asosida yashash. Shuning uchun ham model asosida yashashning nima yomon tarafi bor? Yomon tarafi yo'q, deyarli yashashingiz mumkin-da, lekin hislaringizda siz o'zingizni hayotingizda yashayapsizmi, yo'qmi? Mana shunaqa hislar uyg'onganda maza qilib yashashga xalaqit beradi-da. Erkin yashashingizga qo'yib bermaydi-da. Qaysidir chegaralar sizda doim bo'ladi. Qaysidir chegaralarda har doim ko'rib turaverasiz. Shu chegaradan o'tgandagi boshqacha hayotingiz borligini ham his qilasiz, lekin o'tolmaysiz, chunki siz modelga o'rgangansizda. Mana shu tarafida model asosida yashash. Bu ongsiz jarayonlar. Onglilik bu modeldan chiqish. Bu o'zingning modelingni yaratish, chiqish degani. O'zing modelingni yaratish. Onglilik bu his qilishda, nimaga yashayotganini, nimaga farzandlari borligini, nimaga oilasi borligini. Nimaga oilasi borligini, nimaga aynan shu ota-onani farzandi ekanligini yoki nimaga aynan shu farzandlar hayotida mavjudligini his qilish yoki vaqt o'tkazganda ham farzandlar bilan qanaqa vaqt o'tkazishdi jarayonni o'zida ham his qilishda bularning ta'rifi yo'q. Bir onda o'zida bular ta'rifi ko'p, bir onda o'zida ta'rifi yo'q.